Lakkani ko'rdingiz ham, lakkani. Kilosi nechali buni? 180 ming so'mdan o'zi necha kilo chiqadi? 3 kilo, 4 kilo atrofindan. 15 yanvar Urganch baliq bozorini narxlarini ko'rib beramiz. Birdan layk bosib ko'ramiz. Kuzatuvchilar hammasi tekin-ku. Rahmat katta. 300 gramma chiqib boradi карась lar 28 dan. Лещ dan ko'rib turibsizlar, kattaroq. Salkam yarim kilo chiqib boradi 25 dan. Bu yerda 350 grammlik карась lar bor ekan 30 dan. Yana bo'lsa 15 ming so'mdan beramiz deb turibdilar kilosini. Diri deydi hali. Bular 40 dan 38 beramiz deb turibdilar. 400 grammlar bor. Карась larni ko'rib tursa, taxminan shappatdan kichkinaroq 12 ming so'mdan ekan kilosini. 2 kilodan ziyod may boshlar puli 33 dan. Пёстрый lar bor ekan, 1 kilo 600. Puli 33 dan bulam.